Samarqand poytaxti Parij shahrida tashkil etilgan 17-chi yozgi Paralimpiya o'yinlarida Farg'ona viloyatidagi sportchilar bitta oltin, ikkita kumush va bitta bronza medalini qo'lga kiritdilar. Kuni kecha poytaxtda ular kutib olinib, tantanali tadbirda prezident sovg'asi topshirildi. Paralimpiya qahramonlari jonajon Farg'onaga qaytib kelishdi. Ular Farg'ona darvozasi yonida tantanali ravishda kutib olindi. Sportchilarimizni Farg'ona viloyat hokimi o'rinbosari, sport boshqarmasi hamda yoshlar ishlari agentligi rahbarlari kutib oldilar. Paralimpiya g'oliblari uchun maxsus avtomobil ajratildi. Ular shahar ko'chalari bo'ylab yurish qildi. Maktab va kasb-hunar maktabi o'quvchilari, oliy ta'lim talabalari ko'cha bo'ylab g'oliblarni qarsaklar bilan kutib oldilar va tabrikladilar. Ma'lumotlarni aytishimiz kerak. Oltin medal sohibiga Chevrolet Tahoe avtomobili, 200 ming AQSh dollari va xonadon. Kumush medal sohiblariga BID Sang Plus EV Champion avtomobili, 100 ming AQSh dollari va xonadon. Bronza medal sohibiga esa BID Sang Plus DM1 Champion avtomobili hamda 50 ming AQSh dollari va xonadon prezidentimiz tomonidan sovg'a qilindi. Avtomobillar g'oliblar qo'liga topshirildi. Ko'cha bo'ylab mana shu prezident sovg'alari avtomobillarida g'oliblarning yaqinlari yurish qildilar. Farg'onaning farzandi ekanligimdan juda ham faxrlanyapman. Bu safar bronza bo'lgan bo'lsa, xudo xolasa, London 2028 Paralimpiya o'yinlarida oltin medal olib kelishga va'da beraman. Bizning raqiblarimiz ham to'xtab dam olib kelmaydi. Ular bizdan ham yaxshi ishlabdi, shu narsaga erishdi. Xudo xolasa, biz endi ulardan ham yaxshi natijalarga harakat qilib, mehnat qilib, prezidentimiz yaratib bergan shart-sharoitlardan foydalanib olg'a bosamiz. Jamoa a'zolari joy olgan avtomobillar Samo sport majmuasiga yetib keldi. Bu yerda ularni ko'plab sportsevarlar kutib turar edi. Bir so'zlar aytganda lol qolyapman o'zi. Men bu darajada bo'lishini kutmagan edim. Kutgandim, yaxshi qolsalar, bu darajasini bilmagan edim. Bundan ham mamnunman. Jonajon Farg'ona xalqimizga, viloyat rahbarimizga, hamma tashkilot rahbarlariga minnatdorchilik bildiraman. Ayaz azizi Farg'onani har bitta jonkuyar farzandlarini shunday kunlarni kutmoqda faqat harakat qilishlari kerak. Rahmat ko'p. Ko'rsatdan umuman kutmaganim bunday holatda kutib olishlarini. Umuman uchun birinchi marta bo'ldi. Sizdan o'qituvchidan boshqacha hayajondamiz. Aytib bera olaman. Tadbirda so'z olganlar paralimpiyachilarimizni chin dildan muborakbod etib, mamlakatimiz nomini taratishda sportchilarimizning harakatlari beqiyos ekanini aytib o'tishdi. Shundan so'ng g'oliblarga hamda ularning ustozlari va ota-onalariga minnatdorchilik tarzida zarchuponlar, guldastalar taqdim etildi. Paralimpiya o'yinlarida oltin, kumush va bronza medalini qo'lga kiritgan g'oliblarni farg'onalik yoshlar olqishladilar. Tadbir esa g'oliblarimizning shahar va tumanlarda ham davom etadi. Axror Ziyodov, Safar Ismoilov, Ruxsor News uchun maxsus.